Кеткен қатындар, бечаралар, силерге ушундай ичим ачыйды да. Эрлериң Россияда маза кылып жүрүптү, силер биякта качан эрим келет, менге Россия шоколадын алып келет деп күтүп жүрүпсүлөр, а эрлери биякта маза кылып жүрүптү, маза кылып жүрүптү. Силер жүрө бериңер ушинтип, эрлерин күтүп, балаларыңа карап, пох жууп, сийдик жууп, малдын тагини тазалап, бир күзлөрү мал болуп кетесиздер. Эрлериң Селена Гомес менен маза кылып жүрүптүлөр. Мен көрдүм, бүгүн Россияга эримди издеп барсам, эриң жүрүптү шуякта лейлек багып. Мен ыспаттайын, сотко бер эриңди, мен губах боломун. Наргиз, эшитипсиңби? Мухлис, эшитипсиңерби? Ана ошол окуяны мен көрүп келдим.